Ota-onalarni farzandlariga qoldiradigan eng katta merosi nima deb o'ylaysiz? Hurmatli teletomoshabin, biz mana shu savol bilan har biringizga murojaat qiladigan bo'lsak, har biringiz turlicha javob berasiz. Uy-joy, mashina, turli moddiy boyliklarni aytishingiz mumkin. Lekin farzandga hamisha yo'ldosh bo'ladigan bir vosita bor. Bu tarbiyadir. Tarbiyali farzandlarga qarab ota-onalar xuddiki o'zini ko'rgandek bo'ladi. Qaysidir ma'noda farzandlarimiz xuddiki ko'zguga o'xshaydi. Ana shu ko'zguga boqib, ota-onalar o'zlari kim ekanliklarini anglaydilar. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Mahalla telekanalining qadrdon muxlislari, efirda yana Minbar talk show'si. Biz bugun talk show'mizda yana bir muhim dolzarb va kerakli bo'lgan mavzuga murojaat qilamiz. Ya'ni voyaga yetmaganlar va yoshlar orasida jinoyatchilikni oldini olish xususida gaplashamiz. Studiyamizda ekspertlar guruhi bor, mehmonlarimiz bor, tajribali onaxonlarimiz va hayot tajribasiga ega bo'lgan pedagoglarimiz borlar. Albatta, ular bilan ayni shu mavzu doirasida fikrlashamiz. Umuman farzand xuddiki gulga o'xshaydi. Bir oq qog'ozga o'xshaydi. Biz ota-ona sifatida unga nimani yozadigan bo'lsak, farzand shuni o'zida muhrlaydi, qoldiradi. Hozir bizda, demak, mavzuni boshlashdan avval lavhamiz bor. E'tiboringizni monitorga qaratamiz, lavhani tomosha qilamiz, so'ng qizg'in bahs munozaraga kirishamiz. Marhamat azizlar. Sen pulingga shu ish keladi. Sen pulingga nima keladi? Bo'l qo'pollash. O'chir telefonni. O'chirmayman. O'chir telefonni. O'chirmayman. O'chir dedim. Nima uchun uchiraman? O'chir telefonni. O'chir. Baqinglar qo'l olishga. O'chir telefonni. O'chirmayman. O'chir deyapman. Bo'ldi. Qani telefon qancha? Ana. Bo'ldi, nima? Yo, nima? Nima? Bo'ldi, o'chir tashlay qolaman kerak. Машинаны айтыгыз деге. Давай спорим. Билсам битта саволимга тўғри жавоб берасиз. Хўп, бўлади, агарда билмасангиз, кетимдан бошқа йўрмиз. Окей, келишди. Хуллас 99.8. Мана ҳурматли studiyamiz ishtirokchilari birgalikda lavhani tomosha qildik. Turli xil holatdagi lavha. Albatta, har birimiz mana shu lavhani ko'rib, ko'nglimizdan o'zgacha bir hissiyotlar o'tyapti, fikrlar o'tyapti. Umuman bugungi kunda farzandlarimizning tarbiyasiga nimalar sabab bo'lyapti? Atrof muhitmi, yonidagi insonlar yoki telefonmi, internetmi? Umuman qaysi bir omillarni biz sabab qilib ko'rsata olamiz? Shermuhammad aka, sizdan boshlasak. Hozir mana bu yerda lavhani ko'rdik. Mana shu lavhada nima uchun shu holat yuzaga keldi degan savol tug'iladi. Mana shu holatning yuzaga kelishini asosiy sabablaridan biri oilada bolalarga tegishli o'rinda keraklicha mehrning yetishmasligi, oilada keraklicha suhbatning yo'qligi, muloqotning yo'qligi va oilaviy munosabatlarda janjallarning ko'pligidir. Mana qarang, bu yerda demak ota-onalarni ko'proq aybdor qilyapsiz bu yerda. Albatta, ota-onalar ko'proq bu o'rinda farzandiga o'zi namuna bo'la olish kerak. Yuqorida bitta gap aytdingiz, menga juda ham ma'qul. Bu ayrim o'rinlarda emas, har doim ota-ona uchun farzand ko'zgu. A psixologiyada aytiladi, farzandlar ota-onaning aksidir. Ya'ni ota-ona qanday bo'lsa, farzandlar ham xuddi shunday bo'ladi.
ota-ona bo'shashgan bo'lsa farzand ham bo'shashgan, ota-ona ma'naviyatli bo'lsa farzand ham ma'naviyatli, oilada suhbat, oilaviy munosabatlar chiroyli yo'lga qo'yilgan bo'lsa, o'zaro ota va farzand o'rtasida, ona va farzand o'rtasida chiroyli munosabatlar yaratilgan bo'lsa, oilaviy tarbiya deb mana shunga aytiladi. Shermuhammad aka, mana ota-ona qanday bo'lsa shunday andoza ko'chadi deb aytayapsiz. Lekin biz atrofga qaraymiz, nazar tashlaymiz, juda ham bir munosib tarbiyali, har jihatdan o'rnak bo'ladigan oilalardagi farzandlar ham nomaqbul chiqadigan holatlar bo'ladi. Bunga qanday sabablar ko'rsata olamiz? Nodir aka. Siz aytayotgan mahalda demak ijtimoiy muhitning ta'siri hisoblanadi. Bilasizmi, hozir men bu ko'rsatgan videorolikingizda bitta narsaga guvoh bo'ldim va shunga o'ylanib qoldim. Asosiy fikrimni shunga urg'u bermoqchiman. Marhamat. Maktab o'quvchisi, qarang. Quchoqlashib, aylantirib bir-birini bu nimasi? Bunga hech tushunmadim. Bu narsaga na ota-ona o'rgatmaydi, na o'qituvchi o'rgatmaydi, na maktabdagi ma'naviyatchi o'rgatmaydi, tushunmadim. Bu narsani hozir o'zbekona tarbiya ham deb bo'lmaydi. Holbuki ota-onani farzandiga qoldiradigan eng zo'r yagona meros bu tarbiya ekan. Bu ikkalasini hozir tarbiyasiz deydigan bo'lsak, ota-ona meros qoldirmayapti. Endi farzandlar ota-onani oldida bunday xatti-harakat qilmaydi. Ota-onani ko'z o'ngida qilmaydi bunday xatti-harakatni. To'g'ri, ota-ona ham farzandini oldida qilmasligi mumkin. Hozir bizda bilasizmi, o'rtada bir qora botirimiz bor, telefon degan sabli bor. Mana shu telefonni ba'zi farzandlarimiz yaxshilikka ishlatishyapti. Baraka topishsin. Endi hozir telefon yomon, internet yomon desak ham biz o'zimiz ham ortda qolganga o'xshab qolamiz. Hammasini agar o'rinli joy-joyda ishlatsa, hammasidan ham foydasi bor. Mana shu o'rinli joy-joyiga deymiz. Qanday qilib mana shu muvozanatni saqlay olishimiz kerak? Mana qarang, hozir bola bilan qiz mana shunaqa qiliqni bir juda uyatsiz, menga yoqmadi shu joyi. Shunaqa qiliqni qilishdan ko'ra maktabda to'garakda o'tirib nimadir o'rgangan yaxshi emasmi? Demak, to'garaklar faoliyatiga ham sal e'tibor berish. Bunda pedagoglarning nazorat qilmaganmi? Maktablarda to'garak bor, amalda yo'qmi deb o'ylab qolyapman. Amalda to'garaklarni kuchaytirish kerak. Nazokat opa, lavhani ko'rdingiz? Juda hozir lavhani ko'rib, men o'zim ham anaqaga tushib qoldim-da. Chunki ayniqsa birinchi lavhadagi maktab mulkini oynadan uloqtiryapti-da. Juda ham xunuk narsa. Lekin boyagi sizning fikringizga, ukajonim, ota-ona qanday bo'lsa farzand bunday emas. Bironta ota-ona farzandini betarbiya bo'lgan, yo bori shu ishni nomaqbul ishni qilgin deb o'rgatmasa kerak, menimcha. Hammamiz oilamizda ham tarbiya bir xil beriladi, lekin sizning gapingizga men urg'u beraman. Oilada haqiqatan ham hozir bizning milliyligimizda bir dasturxon atrofida o'tirib, ota boshi avval dasturxon boshlaydilar yoki fotihasiz turmaylik, milliyligimizga e'tibor beraylik. Qani bolajonim, bugun qanday darslar bo'ldi? Qaysi darslardan qiynalyapsan, senga nima degan ozgina mehr kerak bolaga, ozgina tarbiya, oilaviy muhit kerak. Lekin to'garak masalasiga keladigan bo'lsak, to'garaklar hozir va o'quvchilarning maqsadlarini mazmunli o'tkazish maqsadida har bir maktabda fan to'garaklari, sport to'garaklari muntazam ishlab boradi. Lekin o'quvchilar hozir fan bilan sportdan ko'ra o'zini ko'proq repetitor o'quv markaziga uradi. Masalan, bu endi o'qituvchi aybdor degan emas. Endi hamma o'quvchilar ham aynan repetitorda band bo'lmaydi. Hamma o'quvchilar ham band emas. Yo'q, endi mana maktab to'garaklariga mana biz jalb qilganmizda o'quvchilarimiz juda ham yaxshi to'garaklar ishlaydi. Mana bizda diademachilar bor, mana beshta shabus yo'nalishida tadbirkor qizlarimiz bor, masalan, o'quvchilarimiz bor, masalan, o'sha IT bo'yicha dastur yaratadigan bolalarimiz bor, kerak biz respublika miqyosiga chiqayotgan bola bor, sportsmen bolalarimiz mana kecha chet elga borib keldi. Endi bu bilasizmi, o'quvchini, masalan, o'quvchi mana hozirgi bo'yagi narsaga men ham o'qituvchi ta'limosi ishlaganim uchun o'zim ham ozgina nima bo'ldi-da, qizlar bemalol raqsga tushyapti-da. Qanaqa maktab, qanaqa sharoit masalan? O'zbekona milliyligimizga to'g'ri kelmagan harakatlar bilan. Lekin bitta narsa, bizda 139-chi qaror bor, ana shu mobil telefondan unumli foydalanish. Bu degani o'sha ovozsizlantirgan holda eshigi tagida biz umuman mobil telefon o'chirilsin, rahbarlar yig'iladida, dars paytida bola ishlatmaydi, darsdan keyin beriladi. O'zi maktablarda pedagoglarimiz mana juda ham ko'plab studiyamizda qanday aniq tartib qoida bor telefonlar bilan demak ishlash bo'yicha? Telefonlar bilan ishlash bo'yicha umuman ishlatmasin degan buyruq yo'q. Vazirlar mahkamasi 139-chi qarorga binoan o'quvchilar ham o'qituvchilar ham ovozsiz rejimda telefonni ovozsiz rejim qilib kirish kerak darsga.
Ve ben özüm işleydiğim masasamda, alohida bizde kutu var, uş ilmi bo'limi müdiri xonasiga qo'yiladi o'qituvchiniki, o'quvchilarnikini o'qisinroq balar yig'ib oladi yoki ovozsizlantiradi, lekin bunaqa bemalolchilik bo'lmaydi. Qolgan maktablarda ahvol qanday? Mana pedagoglarimiz bor. Marhamat, mikrofonni olib fikringizni aytishingiz mumkin. Sizlarda nazorat qanday? Aynan mana shunday o'quvchilarimiz, umuman voyaga yetmagan o'quvchilarni nazoratga olish pedagoglarimizda qanchalik bir nima deydi, imkoniyatlaringiz bor? Albatta bugungi kun o'quvchilari o'ziga juda ham mustaqil, ota-onalari ham o'qituvchi tomonidan tergashini ayrim ota-onalar deb gapiramiz, xohlamaydi. Mana shunday ziddiyatli holatlar bo'ladimi? Farzandimni tarbiyasiga aralashma degan. Yo, bilasiz, mana to'garaklar bor deyaptilar. Hozir hamma maktabni o'qituvchisi, rahbari to'garaklar bor deydi. Bu 1000% deydi. Lekin nega internetlarga shu to'garaklar bo'layotgan jarayonlar chiqib ketmayapti? Chiqarsin shuni, qiziqtirishsin atrofdagilarni. Nega repetitorlikka borayotgan bolani hayot faoliyati ko'rsatilmayapti? U repetitorlikda nimani o'rganyapti? A shunaqalarni chiqarishsin. Mamlaqangi xulqsizlarni nima qilganlar, targ'ib etgandan ko'ra. Endi bir tomoni bor, odobni odobsizdan o'rgan deydi. Mana shunday holatlarni ko'rib, balki bugungi kun yoshlarimiz ham qaysidir ma'noda o'zlariga tarbiyaviy jihat olar. Aynan mana shunday holatlardan. Ma'naviyat nuqtai nazardan gapiradigan bo'lsak, o'zini hali mustaqil fikriga ega bo'lmagan yoshlar bundan namuna olmaydi. Buni kopiya qilib oladi o'ziga. Chunki ularni hali mustaqil fikri yo'q. Demak, to'g'ri xulosa qila olmaydi. Ular hali to'g'ri xulosa qilish xususiyatiga ega emas. To'g'ri xulosa chiqarish ongiga yetib kelmagan bo'ladi bolalar. Mana men yuqoridagi fikrimni yana qaysi bosqichda o'sha ongga to'g'ri xulosa qilish uchun shakllangan bo'ladi? Agar oilada do'stona munosabat shakllangan bo'lsa, oilada haqiqiy ma'nodagi tarbiya shakllangan bo'lsa, bola har yosh davrida o'ziga xos darajada rivojlanadi. Har bir o'zi bolani yosh davri bor. Mana qarang, psixologiyada shunday bir ibora ishlatiladi. Sen farzandingni tarbiya qilma, o'zingni tarbiya qil. Baribir seni farzanding o'zingga o'xshaydi deydi. Shuning uchun ham biz buni inkor qila olmaymiz. Oilada ota o'z o'rinda suhbatlashsa, ona o'z o'rinda suhbatlashsa, dasturxon atrofidagi suhbatlar bo'lsa, dasturxondan keyingi suhbatlar bo'ladigan bo'lsa, uni ichki dunyosi, qiziqishlari, uni xohishlari bilan ota-ona qiziqib muloqot jarayoni bo'lsa, mana shu muloqot jarayonidan bolalar mehr oladi, energiya oladi, ya'ni quvvat oladi. O'ziga kerakli bo'lgan ehtiyojini qondiradi. Mana shu jarayon bo'lsa, ko'chada to'g'ri kelgan inson bilan quchoqlashib raqsga tushmaydi. Nima uchun bu quchoqlashib raqsga tushyapti? Sababi shuki, unda mehr yo'q. Uni ehtiyoji qondirilishi kerak. Inson xohlaysizmi yo'qmi, mehr munosabatlari qondirilmagan bo'lsa, otalik quvvati, onalik quvvati unga singdirilmagan bo'lsa, bu quvvatlar so'z orqali, e'tibor orqali, muhabbat orqali singdiriladi. Singdirilmasa, aynan mana shu o'smirlik yosh davriga kelib, ko'chada kim yaxshi gapirsa, o'sha yaxshi ekan degan xulosa bilan borib turli xil raqslarga tushishi, turli xil barlarga borishi, turli xil holatlarda o'zini hayotini barbod qilishi mumkin. Demak, mehr ko'rmagan farzandlarimiz albatta ko'r-ko'rona yo'llarga kirib ketishi mumkin va buni oqibatida albatta turli xil nomaqbul xatti-harakatlar. Mana shunday xatti-harakatlarning oxiri mana qizlarni janjallashayotgan holatlarini ham ko'ryapmiz-da. Umuman o'zbekona qizlarga xos bo'lmagan holatlar. Mana shunday oqibatida turli xil jinoyatchiliklar ham kelib chiqishi mumkin. Bunda demak, o'sha o'rtalikdagi qandaydir bir tarbiyadagi katta bir jarlik borligini his qilishimiz mumkin. Ismoil aka, umuman deputatsiz, xalq ichida yurasiz. Mana shunday umuman ota-onalar, yoshlar bilan muloqot qilganda qanday bir muammolarga duch kelyapsiz? Umuman lavhani ko'rdingiz, munosabatingiz? Oilada nosog'lom muhit bo'lsa, o'sha bolaga ta'sir qiladi. Uyida otasi bilan onasi urushib qolsa, bola ko'rib o'tiribdi. Bola mana psixologlar biladi, ko'proq отрицательный informatsiya ko'proq o'ziga olishga shunaqa moyilligi bor-da. Shuning uchun bolani psixologiyasi o'zgargandan keyin, oilada nosog'lom muhit bo'lgandan keyin, ertaga nima kutish mumkin boladan? Jinoyatchilikka hech qachon bironta inson yaratgan ekan, shunaqa yaratganki, hech kimni jinoyatchi qilib yaratmagan. Jinoyat qayerdan kelib chiqadi? Ana shu oiladan. Atrof muhit. Kim o'rtog'i? Mani ota-onam so'rardi. Qayerga ketyapsan? Kim bilan yuribsan? Qayerga boryapsan? Mana qarang, nimaga boryapsan? Kim bilan nima qilyapsan? Bugungi ota-onalar mana shunday savollarni beradimi farzandlariga? Kim bilan o'rtoqsan? Qayerga boryapsan?
nimalar qilyapsan degan mana boshqalarning ham fikrini bilaylik. Mana ota-onasizlar, pedagoglarimiz bor. Marhamat. Har qanday xatoliklarning farzandimiz tomonidan kelib chiqadigan nojo'ya harakatlarning sababi bolalar bo'sh vaqtini zoya ketkazish, ilm egasi bo'lmaslik, kasbga qiziqish bo'lmaslik kabi holatlar bolalarni nima deymiz endi jinoyat botqog'iga botishning boshlanish davri boshlanadi. Bunga sabab nima? Oilada bolalar bilan o'tirib ota-ona davra suhbatlari uyushtirishmaydi. Xo'p, bugun qanday fandan necha baho olding? Qaysi o'qituvchidan qoniqding? Nima uchun sen bugun 4 baho olib qolding yoki 3 baho olib qolding degan savol-javoblar suhbati. Qolaversa, ota-onalar haftada bir marta bolasidan bolam, sen bir hafta davomida qanday kitob o'qiding? Qanaqa xulosa chiqazding? Hozir kitobxonlik orqada qolib ketdi, hurmatli. Mana shu yerda ko'p ustozlar o'tiribdi. Bizi o'quvchilik davrimizda biz kutubxonadan kitob talashardik. Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlari, Mehrobdan chayon, Abdulla Qahhorning Sinchalak, G'afur G'ulomning o'g'ri hikoyalarini talashib o'qirdik. Bir kechada, ikki kechada o'qib tugatadigan kitoblarni navbat kutadi keyingi o'quvchilar. Hozir esa bolalarimiz kitobdan orqada qolgan. Mana bu masalada yana suhbatimizni hozir davom ettiramiz. Studiyamizga, demak, ustozimiz Jamila Poha Sher Muhammedovani taklif etamiz. Albatta, bugungi mavzumiz nuqtai nazaridan juda ko'plab yoshlar bilan birga ishlaydilar. Ayni paytda Samarqanddan kelyaptilar, agar adashmasam. Aynan bugungi muhim mavzu bo'yicha marhamat fikringizni davom ettirishingiz mumkin. Demoqchimanki, kitob insonning eng yaxshi, eng yaqin do'sti hisoblanadi. Kitob o'qish orqali axloq normalarini ana shu badiiy asar o'qish orqali shakllantiradi. Demak, azizlar, davom etamiz. Umuman Jamila opa, bilasizmi, bugungi kunda yoshlarimizni mana shu jamiyatda o'rnini mustahkamlash uchun, jinoyatchilikni, axloqsizlikni oldini olish uchun nimalar qilishimiz kerak? Ma'lum bir chegaralarni qat'iy qo'yishimiz kerakmi? Ularni albatta internet tarmoqlaridan, atrof muhitdan biz chegaralay olmaymiz. Ular ham inson, yashashi kerak. Qanday ular bilan muloqot o'rtaligini saqlashimiz kerak? Aslida insonning kamolga kelishi yo insonni jamiyatda o'zini o'rnini bilishi uchun biz bilamizki, maktabgacha, maktab, oliy ta'lim, mahalla va sotsium. Ammo sotsium ichida birinchi rolda oila rol o'ynaydi asosan. Chunki ko'pchilik aytadiki, u yo'q, tarbiyaning asosida oila yotadi. Oiladagi ota-onani ilmi, ma'rifati, ma'naviyati o'sha qanchalik u jamiyatga tayyor ekanligi. Shuning uchun aforizm yozganman. Agar sen tarbiyachi bo'lishni xohlasang, tarbiyalanuvchi rolinga kirishing uchun o'zing tarbiyali bo'lishing kerak. Bu bo'lajak ota-onaga yozilgan aforizm. Bu agar biz ota-ona o'zi tarbiyalanmagan bo'lsa, uni nima maktab tarbiyalaydi, na mahalla tarbiyalaydi, na sotsium. Shu uchun muhtaram prezidentimizning eng asosiy o'sha islohotga o'rin berilayotganligi oilaga o'rin berilishi, oiladagi urf-odatlarni yana ko'tarishimiz, hattoki oddiy element assalomu alaykum, va alaykum assalom, xush kelibsiz, san bilan siz o'rtasidagi metafora. Shu uchun chegara qo'yish mumkin emas. Har bir bola u shaxs, u shakllanadi. U shakllanishda mazmunga aylanadi. U jamiyatga kirib boradi. Nima qilish kerak? Bizda o'zbek xalq urf-odatlarida muomala madaniyati bor. Keling, biz birinchi navbatda shu hamma oilada ota-onalar muomala madaniyatini to'g'ri yo'lga qo'yganmi? Ana shu masalani hozir birinchi yo'lga. Bu katta indikator. Ya'ni muomala madaniyati. O'g'lim, siz yaxshi keldingizmi? Keldingmi? Qayerda eding? Buni orasida katta farqi bor. Qizim, sen odam bo'lmaysan. Sani o'sha o'rtog'ingmi? Uzr. Lekin o'sha o'rtoq bilan muloqot qilish shart-sharoitini kim yaratib berdi? Kim o'sha aynan axloq normalariga talabga javob bermaydiganlarga kim? Shu uchun chegara emas. Ota-ona, farzand o'rtasida bittagina katta falsafa bor. Odamiylik, samimiylik. Dunyoga keltirdingmi? Sen o'zingni xarakteringdan voz kechasan. O'zingni egongdan voz kechasan. O'zingni voluntarizmingdan voz kechasan. Chunki bu mas'uliyat.
Respublika Konstitutsiyasida alohida belgi berilgan oila kodeksida 63-64-65 moddalarda qo'yilgan ota-ona balog'atga yetkinga qadar mas'uliyatli va burchi bor 18 yoshgacha. Darhaqiqat shunday ekan, chegara umuman bo'lmasligi kerak. İkinci indikator, en muhim indikator, bugünkü ahlak normi 20. asır aile bilen farzand karakteri, 21. asır aile farzand karakteri özgardı. Maktab hamma narsani bera olmaydi, mutlaq qo'shilmayman. Oliy o'quv faqat predmetni, matematikani, limit narazalarini o'rgatadi. Meditsina, meditsinani o'rgatadi. Texnik universitet, texnik universitet o'qiydi. Lomonosov aynan o'sha İctimai fanlar ve gumanitar fanların birgelikte tabii fanlar ki hoş örgütlerde. Onun yürüştürüşü, ahlakı, marifatı, içki ruhi kızıkışı hakkında ata ona. Şu üçün benim fikrim, cinayetçiliğinin aldığını alıp kiledi genem. Cinayetçiliği çıkardı genem aile. Bitti söz bilen. Menga shunaqa maktub keldi yakında bir yigit yazdı. Man dedi 7. sınıfta men ata onam bilen kelişe olmayman dedi. Menga otam aytgan. Sen odam bo'lmaysan. Mana qarang. Mana shu so'z ko'p ishlatiladi. Agar ahamiyat bersak. Yo'q, undan tashqari odam bo'lmaysan. Sen ko'cha bezorisan, qarang. Sen odam bo'lmaysan, sen ko'cha bezorisan. Seni qo'lingdan hech narsa kelmaydi. Ana shu 3ta so'z men hozir 24 ga ketyapman. Manda shunday charxpalakdek aylanyapti va aytayapmanki, demak ota onani ham farzand tarbiya qilishga haqqi bor. Otajon, onajon, siz men bilan muloqot qilganda bu so'zni aytmang, deyishga haqqi bor. Muhtaram prezidentimiz nima dedilar? Shu oilaga urg'u berganda men hayronman dedilar. Ba'zi oilalardagi stereotiplar hozir o'zgardi. Bolalarning bilimi bizga nisbatan ustun bo'layapti. Ular ko'proq informatsiya bilan xabardor. Ular ko'proq til bilishadi. Ular ko'proq bugungi know-how ular boshqaruvchi bo'lyapti. Mana shunday zamonaviy asrda bolalarimizni qanday asrashimiz kerak? Mana siz bitta yo'l bilan turli yoshlar bilan muloqot qildingiz. Bitta yo'l bilan. O'zingizni tarbiya qilib, o'zingiz ibrat bo'lasiz, o'zingiz andoza bo'lasiz, o'zingiz to'g'ri bo'lasiz, halol bo'lasiz. Onalik vazifasini onaday bajarasiz. Otalik vazifasini otalarday bajarasiz. Buvilik vazifasini buvilardak, bobolik bobolar. Ana shu 7ta indikator maktabga mahsulot beradi. Agar bu mahsulot yetkazmasa, kechiras hozir o'qituvchi sababchi domlasa yo'q. Ota-ona va atrof muhit. Biz birlashishimiz kerak hozir ta'limda, tarbiyada. Biz insoniy fazilatlarimizni ustun qo'yishimiz kerak. Havas bilan yashashimiz kerak. Albatta ustoz juda ham o'rinli kerakli fikrlarni aytyapsiz. Tavsiyalarni har birini biz jon quloq bo'lib eshitamiz va shu o'rinda demak yosh ulug'larimizning fikrlari aks etgan lavhamiz bor. Diqqatingizni barchangizni monitorga qaratamiz. Marhamat. Bugungi kunda balog'at yoshidagi bolalar nimaga asabiyroq bo'lib ketgan? Chunki ko'proq internetda o'tiradi, har xil kerak emas narsalarni ko'rishadi. Yoki shunaqa bug'lari keladi. Diyorsan için başka narsaga vaqtlari bo'lmaydi. Faqat shu bilan ovora. Ota-onani ko'pincha vaqti bo'lmaydi. İnternet, telefon, o'shani hisobidan adabiy kitob o'qimaslik. Adabiyotga qiziqish kerak, hayotning tarixini bilish kerak. O'shanda menimcha insonlar, yoshlar oldinga boshqa qarash bilan qarasa kerak. Qarangda, men yoshlikka 9-7 sinf mind read kitobini o'tgan kunlar, Jack London, nima desangizda, Artur Conan Doyle, ular yo'qqa, vaqt yo'q, vastanovitsiya o'ziga kelish uchun. Hammasini ko'raman, qo'liga iPhone, telefon, bir muloqot ana bunday yo'q. Osidan shu bachka, qulog'ida telefon, qari o'tib ketyaptimi, yosh o'tib ketyaptimi, bolali o'tib ketyaptimi, bo'g'iz xotin o'tib ketyaptimi? Hech nima bilan ko'rmaydi hech narsa. Hech narsani ko'rishmaydi. Faqat o'zini osmonda uchib yurishadi. Ota-onani e'tiborsiz hozir. Umuman qarashmayapti yoshlarga. Uni bizni yo'lga solib, ota-onalar tarbiya qilib, e'tibor qilsak, balkim yaxshi bo'lib ketar bo'ldi. Balog'at yoshdagi bolalar nimaga asabiy bo'lib ketgan hozir? Hammasiga sababchi telefon. Telefon, haqiqatda telefonda.
Oldim bunaqalar bo'lmagan, bolalar injil bo'lmagan. Mana hozir metroda kelyapmizmi? Hammani qo'lida telefon. Hech kim bir-biriga qaramayapti, yo'l ketayotgan joydan biri urilib ketyapti. Qo'llarda telefon asabiy bo'ladi-da. Mana qanday qilib nazorat qilish mumkin? Nima deb o'ylaysiz? Qanaqa maslahat berasiz? Endi avvalambor uyda ota-onasi yaxshi nazoratga olish kerak edi. Yoshligidan boshlab qo'liga telefon bermasdan kitob o'qigan, endi darsligini vaqtida qilgan nazorat kuchli bo'lish kerak hozirgi paytda ayniqsa. Telefonni demak ijtimoiy tarmoqlarni aybdor deb aytayaptilar. Aynan telefonga mixlanib qolgan jizzaki juda ham bir asabiy bo'lib qolgan bugungi kun yoshlari degan. Yoshlar bilan muloqot qilgansiz. Ular ko'proq qanday muammolar bilan sizga murojaat qilyapti? Asosan qanday muammolar oilada? Biz aslida qayerdandir ommaviy madaniyatdan, ha, internet. Bu tezkorlik. Internet bahona qilmaylik. Yo'q. O'zimiz kechqurun kelib hozir men ba'zida e'tibor beryapman. Yaqinda er xotin ham haligi SMS orqali gaplashadi shekilli. 1 metr joydan. Men ham bitta uyda turib telefon orqali gaplashadilar. Shunday holatlar degan bo'ladi. Shuning uchun qush u yerda ko'rganini qiladi. Ilonga ham yaxshi gapirsangiz, vox izinidan ketadi. Mana maktablardan juda ko'plab pedagoglarimiz kelgan, albatta yoshlar bilan ishlaydilar va bu yerda demak amaliyotchi pedagoglarimiz borlar. Ularga savollar bormi? Qaysidir bir nuqtalarda qiynalyapsizlar yoshlar bilan ishlashda? Bitta savol bermoqchi edimda. Mana siz ota-ona, ota-ona deyapsiz. Ota-ona endi ular birinchi o'rinda to'g'ri, lekin ota-ona o'rnini bosuvchi insonlar ham hozir endi bobo, buvi. Endi mana misol biz maktabda ishlab shunga ko'proq guvoh bo'yapman, ma'naviyatchi bo'lib. Ko'p mana shu bolalar, ya'ni tartibsiz bolalar, ota-onasi chetda, ya'ni ota-onasi qaramog'idan ozod bo'lgan bolalar shu ishlarni amalga oshiryapti-da. Endi bobo buviga tashab ketgani bilan baribir farzand o'zgarmayapti. To'g'risini aytaman, o'zgarmayapti. Endi nima qilib o'zgartirsa bo'ladi buni? O'rinli savol berdingiz. Biz hech kim aslida o'zgartira olmaymiz. Inson faqat o'zini o'zi o'zgartiradi. Biz o'zgartirish qurollarini beramiz. Muomila, kitob, yo'l ko'rsatamiz. Buni kiying, buni kiymang, buni gapiring, buni gapirmang. U yerga boring, bu yerga bormang. Kinoga boring, teatrga boring, muzeyga boring. Borib amakingizni ko'rib keling, buvingizni ko'rib keling. Da, bular hammasi shu. Tashlab ketayotgan ota-onalarini o'zida bo'lmagan o'zagida bu narsa. O'zagida bo'lganda edi, u o'zagini davom ettirardi. Bitta daraxtni oling. Agar duragaylar mana hozir duragaylar shaftoli bilan o'rik. Bir e'tibor bersangiz, bir tomoni shaftoli shirinligini beradi, bir tomoni o'rik shirinligini beradi. Bolani bunaqa qilib bo'lmaydi. Bola u daraxt emas. Duragay emas. Barakala duragaylar bo'lmaydi. Bizda hozir o'sha Koreyaga ketayotgan, Turkiyaga ketayotgan, Rossiyaga ketayotganlar duragaylashtirib ketyapti. Bu noto'g'ri. Shuning uchun ijtimoiy psixologiyadagi bola va ota-onasidagi o'rtasidagi munosabatlardagi tug'ilishdan to 21 yoshgacha bo'lgan ko'prikda qancha loyihalar, qancha tumanlar, qancha uni faqat ota-onasi biladi, bubisi, bovasi bilmaydi. Shu tumanlarni ochib berib, tayyorlab, keyin ularga qo'liga tashab ketsa, bola hech qachon ko'chaga ham chiqmaydi. Jinoyatchilik ham qilmaydi, har xil psixotrop moddalarni ham ishlamaydi, ko'chada o'g'irlik ham qilmaydi. Nima qilish kerak? Ota-ona Turkiyada bo'ladimi? Amerikada bo'ladimi? Dengiz sarqidanmi? Aka, mehrni uzmaslik kerak. Mehr uzilgan. Topshirib ketyapti, kelmayapti, turmushga chiqyapti, uylanyapti. Ana o'sha bolalarda ichida jaholat paydo bo'lyapti. Jaholat. Jaholat esa albatta jinoyatchilik yo'lini ochib beradi. Ilgari 50 yil ota-onalar universiteti bor edi. Ota-onalar universitetga borib o'qishman, dars berganman ota-onalar uni kechki kursi bor edi. Borib dars berganmiz. Shu o'rgatgan o'sha metodika, o'sha interaktiv metodikalar, o'sha mexanizmlar, o'sha modellar, o'sha ota-onalar universitetidan takomillashtirishimiz kerak. Otalar maktabini ochishimiz kerak. Onalar maktabini, qayin otalar, qayin otalar, qayin onalar, qayin ukalar, qayin singillar alohida shu maktabga birlashtirib, mamdoh sekin
maktablarni ochish kerakda. Shu maktabda sen o'zbek elining, vataning farzandisan. Sen uchun Najmiddin Qumroni barmog'i qirqilgan bayroq olish uchun. Sen uchun mangu berdi. Chingizxon uchun qizlarni uni oqizib yuborgan. Shu nomusiga te. Sen uchun Tomaris Kir podshohini oyog'iga qoldirgan. Sen uchun deb o'rgatsak bolalarimiz singib oladi. Hurmatli ekspertlarimiz, mutaxassislarimiz, demak bizda lavha bor, mana shu lavhani tomosha qilamiz, so'ng yana davom etamiz. Marhamat. Balog'at yoshidagi bolalar nimaga asabiy bo'lib ketgan hozir? Nima deb o'ylaysiz? Mol turli xil o'sha o'tish davridagi muammolar bo'lishi mumkin yoki masalan oilasidagi qanaqadir psixologik muammolar bo'lishi mumkin. Endi balki internet ham ta'sir qilsa kerak, chunki internetda ham miyasiga ta'sir qiladigan o'yinlar bor. Menimcha internet ham sabab bo'la oladi. Shu hayot qiyinchiligi. Qanday qiyinchilik bo'lishi mumkin yosh bolalarda? Yani yaş bollarda misal hazır hamasi telefonla bu kesin. Mesela gelirler size ko basım otuz şeyde, her zaman size ko kendi, her kıl tamamlama değil mi? Şu nazarat kılıştığım şey gerekse bolu dedi. Bugün yakın da balığa dövüştü bolla ne gelse bir bolu dedi. Madde bolis. Belki okşlara da mama vardır. Balığa dövüştü ki bolla ne ya etrafta ki muhut buzadı da bolim. Siz ko şu akıllar bolu dedi. Hemen bolla ne oldu? Akıllar tanış bir şeyler bolu dedi. Şu Şöyle başlayıp şanatçılar bunu kıyırdı. Şuna kadar bunu yani uzun fikrim boyunca. Hazır ki yaşlı vakli balagat yaşı getirdi. Benim için internet oyunlarını, kompüter oyunlarını kamera oynayış gerek. O yüzden ki vaktini bir karşı nerselegi sarflamayı, faydalı nerselegi sarflamayı makulde boyunca. Avvalo bu ham mana kun tartibiga bog'liq bo'lishi mumkin. Ki mana shaxsiy fikrim, umuman hayotdagi ko'p narsadan qoniqmaslik, hamma narsani, hamma vaziyatlarni to'g'ri qabul qilmaslik asabiylikka olib keladi. Masalan, nima qilaman? Ota-ona qattiq nazorat qiladi, do'stlar. Hozir ko'p yoshlar umuman internetdagi hayotni juda ham boshqacha his qilishadi. Hamma narsani bir tekstda, bir xilda, hammada muvozanatda ketadi deb o'ylashadi. Lekin aslida internetda hayotning ma'lum bir qismigina yoritiladi. Va ular o'ylaydiki, men faqat meni hayotimda muammo ko'p, faqat meni hayotimda muammolar bor, faqat men deb o'ylashadi. Aynan mana shu narsa ularni asabiylikka, qoniqmaslikka olib keladi. Mana lavhani tomosha qildik. Aynan yoshlardagi mana shunday asabiylikni, demak, sabablarini yoshlarning o'zlari, demak, qisman fikrlarini bildirgan holatda aytib o'tdilar. Yosh kattalar qanday munosabat bildirasiz aynan mana shunday yoshlardagi asabiylik holatiga? Bular hozir chet elda juda ko'p kinolarini, multfilmlar, mana misol uchun, multfilmlar taqqoslaydi hayotga. Hozirgi aytgan gaplaridimi, hayotda nimaga bunaqa, menga, menda nimaga bunaqa. Talab kuchayib ketyapti shunga qarab. Ota-onalarga nisbatan talab kuchayib ketyapti. Farzandlarning talabi? Farzandlarning talabi kuchayib ketyapti. Ota-ona shunga imkoniyatini yaratib bera olmayotibdi. Chunki yolg'iz ota ishlashi mumkin, yolg'iz ona ishlashi mumkin. Yo ikkalovi ishlagan taqdirda ham 3-ta 4-ta farzandi bo'lishi mumkin. Mana shunday farzandlarimizni virtual olam boshqarmayaptimikan? Nima deb o'ylaysizlar? Aynan mana shunday real hayotdan uzilib virtual olam bilan yashab qolmayaptimi farzandlarimiz, Sher Muhammad aka? Sog'lom muhit bo'lsa, virtual olam hech qaysi farzandni boshqara olmaydi. Unga kuchi yetmaydi. Nafaqat virtuallar, boshqa olamlar ham boshqara olmaydi. Hammasi oilaga kelib taqaladi. Mana siz yuqorida savol berdingiz, o'sha savolga javob berib o'taman. Shunaqa oilalar bor, ular juda ham namunali, lekin ularning bolalari ham baribir mana shunday jinoyatga qo'l urgan-ku deb. Ular qaysi ma'noda namunali, o'shani ko'rib chiqish kerak-da. Misol uchun ular haqiqatan amaliyotda namunali emasdir. Xo'ja ko'rsinga namunalidir. Balkim boshqa nima deydi faktlar asosida namunali bo'lib chiqqandir. Demak, shularning oilasida haqiqiy ma'noda namuna qilib oladigan jihatni o'zi yo'q. Shuning uchun ham o'sha oilaning farzandlari mana shunday jinoyatlarga qo'l uradi. Demak, ichki bo'shliq bor deb aytyapsiz. Albatta, qarang. Chunki men sizga bitta misol aytamanda. Mana qarang, ikkita ovsin farzandini olib keldi. Ular aytyapti, biz bitta hovlida yashaymiz. Oilamiz juda ham tinch. Hamma narsa yetarli. Moddiyat ham yetarli, ma'naviyatimiz ham o'zimizga xos hammasi, lekin nimagadir mana shu ovsinimni farzandi yig'laydi, injiq, qaysar, sabab nimaligini bilmaymiz. Sizni videolaringizni eshitdik-da, siz hamma narsani oilaga borib taqayapsiz. Bizani oilamiz tinch-ku deyapti. Shunda men ularga bitta savol berdim. Ona kim? Ona menman deb javob berdim. Men ona bilan gaplashsam bo'ladimi dedim.
ağzını çıkıp gitti. Ananı o'zi aytayapti. Haqiqatdan ham siz aytayotgan muammolar meni oilamda bor. Ular bitta hovlida yashaydi. Lekin ularning yotoqxonasi boshqa, o'zaro munosabatlari bo'ladigan xonadon boshqa, ularning o'zaro suhbat bo'ladigan xonasi boshqa. Ya'ni bitta hovlida yashagan bilan xonalar bir-birini bilmasligi mumkin. Shuning uchun ham hamma narsa oilaga borib taqaladi deb o'ylayman. Yana bitta men sizga hayotdagi bo'lgan voqeani aytib beraman. Bir kelin o'zini oilaviy muammolari bilan murojaat qilganda aytayapti. Men charchadim deydi. Nimadan? Mahallada namuna qilib ko'rsatishlaridan, qaynona kelin munosabatlarini namuna qilib qo'shtirdoqchilik ko'rsatishlaridan kerak emas menga deyapti. Biz aslida bunaqa emasmiz deydi. Endi qarang, mana shu mahallada namuna qilib ko'rsatilgan, qaynona bilan kelin munosabatlari zo'r qilib ko'rsatilganini farzandi ko'chaga chiqib ketgan. Qani bu yerdagi adolat, qani bu yerdagi haqiqat? Haqiqat shuki, bu oilani biz namunali oila deb ola olmaymiz. Namunali deb oila ola olmasligimiz sababini farzand ko'rsatib turibdi. Shuning uchun ham yuqorida aytdimki, farzand ota-onaning ko'zgusidir, aksidir. Buni kim qanaqa tushunadi bilmadim, lekin haqiqat bu, faqat buni tan olib, buni o'zgartirish kerak. Buni o'zgartirishni nima deydi? Asosiy sababi oilani o'zgartirish kerak. O'zgartirish deganda qanaqa ma'noda? Ularni ilmli qilish kerak, ularni ma'naviyatini oshirish kerak, ularga e'tibor berish kerak. Ana o'shanda o'zgaradi. Yana bitta 15 yoshli qizni olib keldi. Yana bu ham fakt, misol. Ko'chaga chiqib ketgan, mana shu jinoyatlarga qo'l urgan. Men u bilan suhbatlashyapman. Nima sabab? Sen nima uchun shunaqa qilasan? Nega ko'chaga chiqib ketasan desam, oilamdan charchadim. Lekin ota-ona aytayapti, bizni oilamiz mahallada eng namunali oila. Qo'shtirnoq ichida-da bu. Ko'rgazma uchun yaratilgan obraz bu. O'sha 15 yoshli qiz aytayaptiki, menga onamni baqirlari, baqirib urishlari, jerkishlari, bitta yegan ovqatimni minnat qilishlari, olgan kiyimimni minnat qilishlari to'ydirib yubordi. Nima uchun ko'chaga chiqib ketding? Xo'psa, mana shu sabab. Ikkinchi sabab deyapti, ko'chada meni eshitadigan, tinglaydigan dugonalarim bor deyapti. Demak, ona tinglashni bilmaydi, ota eshitishni bilmaydi. Uni ham ichki dunyosini, o'zini qiynaydigan muammolarini kimdir eshitishni xohlaydi-ku? Kim xohlamaydi? Hamma xohlaydi. Demak, hamma ildiz baribir oilaga borib taqaladi. Rahmat fikrlar uchun va shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Ana shunday mehr, tushunish haqida gapiryapmiz, hamma asosi shunga borib taqalyapti. Mehrni ham chegarasi bormi? Ortiqcha mehr farzandlarimizni ham o'sha nima dangasa yoki loqayt ota-onasiga haddan tashqari bir talablar qo'yishiga ham sababchi bo'lib qolmaydimi? Agarda oilada mehr berilsa, mehrda chegara yo'q. Men shunday deb o'ylayman. Mehrda, muhabbatda, e'tiborda chegara yo'q. Faqatgina ularni mehnatga yo'naltirish kerak va nazoratga olish kerak xolos. O'shanda ota-onaga talab qo'ymaydi farzandlar. Ana o'shanda ota-onaning yuziga sapchimaydi farzandlar. Buni javobi shu. Necha yoshgacha har bir yoshda o'zini munosabatlari bormi? Mehr yoshdanlamaydi. Qarang, yana bitta faktni aytaman. 50 yoshda ham bola, 70 yoshda ham bola. Yana bitta faktni aytib o'taman sizga. 26 yoshli yigit keldi. Uni onasi olib keldi konsultatsiyaga, yordam so'rab keldi. Ular aytayaptiki, otasi komandirovkaga ketganda, o'g'lim, onajonim, maylimi sizni bag'ringizda uxlasam deb kirib keldi, deyapti. Men, sen 26 yoshsan, endi balog'at yoshidan ham o'tib bo'lgansan, kop-katta erkaksan, chiq xonamdan deb haydab chiqardim, deyapti. Ona aytayapti. Ikkinchi kun yana keldi deydi. Onajon, sizni mehringiz shunaqa menga kerak, suhbatingiz kerak, sizni menga maslahatingiz kerak deb ozgina menga vaqt ajrating deb keldi deydi. Vaqt ajratmadim deydi. Uchinchi kuni tong sahar tursam, oyoq ostimda, meni kravatimni oyoq uchida, meni oyog'imni hidlab uxlab qolganini guvohi bo'ldim deyapti. 26 yosh bola. Men shuning uchun aytayapmanki, mehr yoshdanlamaydi. Navbatdagi vaziyatda nima bo'lgan? Oxir oqibatda o'sha bola o'zini osib qo'ygan. Ko'ryapsizmi? Uni yana ko'rib qolgan odamlar, o'sha oilasidagi qayin o'sha onani ovsini ko'rib qolganda, uni saqlab qolgan. Bir oy juda og'ir holatda ishlaganimizdan keyin o'ziga keldi. Ona tushundi. 4 oyligida tashlab ishga chiqib ketganman. Haqiqatdan mehr bermaganman. Faqat men ko'chada, ishda oila boqaman, pul topishim kerak deb yurganman. Haqiqatdan bolam
e'tibordan chetda qolgan. Haqiqatan bolam meni mehrimga to'ymagan. Hozir yuqorida ustoz aytayapti, ona mehri sut bilan o'tadi. Haqiqatan emizmaganman deyapti. Ko'ryapsizmi, oilaga borib taqaladi deganda juda katta pur ma'no bor. Mana shunday tirikchilik tashvishlari ham, demak, farzandlarimiz tarbiyasi kelajagiga soya solar ekan. Demak, pedagoglarimiz farzandlarga ota-onani puli kerak emas, birinchi o'rinda ota-onaning mehri kerak, muhabbati kerak. Hozir ekranda aytilyapti. Nosog'lom muhitdagi oilalar sabab deyapti birinchi yigit. Ya'ni psixologik muhit buzilganligi sabab deyapti. Yana bittasi aytayapti. Haddan tashqari chegarani ko'pligi sabab deyapti bir qiz mana shu videodagi. Bular asos gaplarni aytayapti. Haqli gaplarni aytayapti. Mana hammamizni chiqib ketadigan joyimiz, maskanimiz bu uy va kirib keladigan joyimiz ham uy, oila ya'ni. Chiqib ketadi, chiqib ham ketyapmiz oiladan, kirib ham kelyapmiz oilaga. Va mana shu oilaga chiqib, kirib kelgungacha bo'lgan jarayonni uyning ichida tahlilini qilamiz. Ota-ona mehr muhabbati deganda, bilasizmi, bugun siz farzandingizga jonim bolam deng, ertaga u jonim ona jonim deydi qaraganingizda. Bugun toy chog'im deng, qaraganingizda ona jonim o'zimmi deb erkalaydi sizni ham. Bugun mehr berasiz, ertaga qaytarib olasiz. Bugun mehr bermaysiz, demak u mehrni qaytarib ola olmaymiz. Bolalarimizga rostdan ham mehr berishimiz kerak. Rostdan ham mehr yetmayapti farzandlarimizga. Shuning uchun mana bu ko'chaga chiqib ketasiz, ozchilik chiqib ketadi ko'chaga, to'g'ri. Hamma ham chiqib ketmayapti, hamma ham farzandi chiqmayapti. Lekin boya aytildiki, kitob, kitob, kitob. Kechirasizlar u, hamma bola ham kitob o'qishni yoqtirmaydi, uni urib tepib o'qita olmaysiz. Balki u rasm chizishga qiziqar. Balki u raqsga tushishga qiziqar. Balki u to'qishga qiziqar, tikishga qiziqar, aktyorlikka qiziqar. Uni bola bilan gaplashganingizdagina bila olasiz, u nimani yoqtiryapti, nimani xohlayapti. Bolani ko'yliga yo'l topaylik, biz onalarga bunaqa qiyin ish berilmagan, bu uchimiz million dollar to'lamayapmiz, qatqadir tekin-ko'g'ir. Mana nimani xohlaysan, bola aytadi nimani xohlashini, o'ylab ko'radi ota-ona, to'g'ri yo'lni ko'rsatadi, bola ketadi o'sha chizgan yo'lingizdan. Adiblardan biri Labrayh Yur degan olim shunday deydi. Jinoyatning, jaholatning kelib chiqishi asosan tekin mehnat, mehnat talab qilmaydigan bekorchilik holatidir dedi. Biz bolalarimizni o'sha bekorchilik holatidan tarbiyalab, yaxshi yo'lga qo'yishimiz kerak. Rahmat fikrlar uchun onajon, rahmat. Oldida yaxshi ota-onalar bolalariga aytadi endi keksayib, masalan, hozir 75 yoshdan o'tgan bo'lsam, bolalar nabiralarim, chevaralarim bor, aytib o'tiramiz. Bolam, meni o'lgan demanglar. Men sizning izingizda yashayman. Bolam, meni o'lgan demang. Ortingizda aytilgan duolarda yashayman. Bolam, meni o'lgan demang. Men o'g'il qizingizda yashayman. Bolam, otam o'lgan demang. Onam o'lgan demang. Halol mehnat bilan topgan noni tuzingizda yashayman. Degan Mahmud Toyirning so'zlarini. Rahmat, rahmat. Juda ham ajoyib xatirlar bo'ldi. Rahmat. Ekspertlarimiz hamda mutaxassislarimiz fikriga qo'shilgan holatda aytmoqchimanki, o'zimni ham qizim bor, qiz farzandim bor. U bilan iloji boricha do'stona munosabatda bo'lishga harakat qilaman. Ustozlarimiz aytganidek, rag'batni tanqid orqali, tanqidni rag'bat orqali berishga harakat qilish kerak deb o'ylayman. Har bir qiladigan ishlarida albatta xatolikka yo'l qo'yishadi, o'zimiz ham xato qilganmiz. To'g'ri tushuntirish kerak. Rag'bat orqali, bolaga berilayotgan motivatsiya orqali ularning ruhiyatini ko'tarib borish kerak deb o'ylaymanda. Yaqinda o'zim pedagogman, shunday holat bo'ldiki, aynan 8-9 sinf o'quvchisini bir qizimizni onasi uzoq chet elga ishlashga ketdi. Aynan o'smir yoshida 6 oy mobaynida o'sha yerda bo'lib keldi. Kelgandan keyin qiz bolada ancha o'zgarish, shartaklik, onaning gapiga kirmaslik holatlari ro'y beribdi. Onani o'zi yig'lab aytib beryapti. Farzandim mendan juda ham uzoqlashdi. Meni aybim o'sha 6 oy mobaynida chet elga ketganim, 6 oy mobaynida pul dardida yurganim bo'ldi. Yakka yagona qizimni sirdoshi edim. Mana 6 oy mobaynida kichik muddat qarasangiz 6 oy. Lekin farzand tarbiyasida juda ham katta keskin burilishga olib keldi. O'sha onaning gaplarida yolg'on yotibdi-da. 6 oy kichik muddat bo'lishi mumkin. Lekin o'sha 6 oy muddatda nega telefondan foydalanmadi? Nega video vizivlardan foydalanmadi? Nega mehrini uzib qo'ydi?
Ruhiyat olamida chegara yo'q. Ruhiyat olamida masofa yo'q. O'sha qizda ham enga avvalo ruhiyat bor-ku, uning kayfiyati birinchi o'rinda turibdi-ku. Nega o'sha olis masofadan turib har kuni suhbatlashmadi? O 24 soat ishlamagandir. 12 soat ishlasa nega 1 soat vaqt ajratib suhbatlashmadi? O'sha suhbatni joyiga qo'yganda edi, shu vaziyat yuzaga kelmas edi. Bu yerda onalarni o'zini mana shu vaziyatni yaratgan onalarni o'zini saviyasi pastligida. Chunki ayblayapti. Men pul uchun bordim, muhtoj edim. Yo'q, pul uchun borib ishlabsan nima qildi? O'shatdan turib mehringni ber, shu vaziyat yaralmaydi. O'qituvchiga ham katta narsa bog'liqdi. Onam dars berardi-da, sal yuzlari ana qororoq edi endi. Nima deydi? Bitta bola ustidan kulishni boshlabdi. Ana shoqda ana o'smirlik davri qizlarni oldi o'zi ko'rsatmoqchi. Shokolad, shokolad deb ustida kulibdi. Oyim to'xtatganda tak, bollar qani shokoladni kim yaxshi ko'radi? Qo'lingni ko'taringlar degan. Hamma qo'l ko'targanda ana bola qo'l ko'tarmagan. Shundan keyin o'sha o'qituvchining ustidan shokolad deb ustida kulmagan keyin. Qarang, o'qituvchilik ham bog'liq. Qanaqa olib borish kerak? Sen unda qaysan, nemani shokolad deding deb urishadigan bo'lsa, vaziyatdan mahorat bilan chiqish. Keyin bunaqa bo'lardi, biz bolalarni hammani oldida izzat qilmas edi. Shu bola aybi bormi yo qizni? Uyiga borardi kechqurun o'qituvchi. O'tirib, choy poyini ichib, oshini yeb, sekin keyin ota-onasi sezardi. Bu o'qituvchi bekor kelmagan. Tushundingizmi? Undan keyin o'sha qiz yoki bola o'zgarardi birdan. Endi hozirgi sharoitda ham shunaqa ko'rish kerak. Bu inson mayli texnologiya deymiz, haligi kompyuter deymiz, inson o'qigan oyog'i bor, qo'li bor, miya. Lekin har qanday, demak, bolani tarbiyasiz deb ayta oladigan jihatda ham, demak, tarbiyalash mumkin. Uning gapiga qo'shilaman. Har bir o'qituvchi nafaqat pedagog, balki psixolog ham bo'lish kerak. Mana biz psixologlarimiz o'tiribdi kuchli. O'sha 30 ta bola bo'lsa, bitta sinf komplektdan kelib chiqadigan bo'lsa, 30 xil xarakterda, 30 xil psixologiya. 30 xil muhit, 30 xil oila. Ana o'sha masalan ota-ona majlis qilasiz. Nima uchun aksariyat a'lochi bolalarning ota-onasi keladi? Masalan. Lekin men o'zim o'qituvchi sifatida aytaman, 80-90% ota-ona keladi. Nima uchun? Chunki boya siz aytgan gapingizdek, o'quvchini, o'sha farzandini kamchiligini aytmaymiz-da birinchi. Chiroyli kelib chiqib, siz juda ham farzandingiz bilimdon, aqlli, lekin salgina yozuv xuni yoki o'sha minus tarafini chegaralab turib aytamiz ota-onaga. Bu ham bir pedagog, psixolog mahorat bo'lsa kerak. Ukajon, mana psixologga yondashib aytyapman. Agar o'qituvchi kelgandan yoki o'shanga dafqa qilib, "Sani bolang undomdo" desa, ikkinchi qaytib bormaydi ota-ona. Bola ham bo'ldi uje. Men majlisda aytmayman ham, o'qimayman, barma yomon ekanman deyish mumkin. Da endi. Shuning uchun boyaga gapga haligi chiroyli gap bilan tarbiyalashimiz kerak. Farzandni ham, lekin ota-ona, oila, muhit, boyaga oiladagi tarbiya. Bu yana birinchi gapimga men yana qaytaman. Farzandga alohida e'tibor. Bugun nima fandan necha baho oling? Barakalla. Ota-onangga rahmat degan olib keldingmi menga? Sen bana hakiki ishongan tog'imsan, asıl farzandimsan, sen bilanman faxrlanaman degan gap aytsa, o farzand albatta yuksaladi. O'zimni oilamdan ayta olaman, farzandim Koreya universitetida o'qiyapti hozir. Bu bolamga har kuni kerak bo'lsa, hozir men uzoqda bo'lsa ham, SMS tashib ham aytaman, sen bilan faxrlanamiz, Xudo xolisa, elda e'zozli, martabali bugun deymiz bolalarimizga-da. Lekin uni kamsitursiz, kamchiligini aytursiz, bola o'zini boya aytganlardek yuqorida aytdilar, psixologimiz keraksiz shu narsa ongiga singib boraveradi, to'g'rimi, qo'limdan kelmaydi degan fikr borda. Har qaysi shaxsda ma'no borda. Men bu bog'chaga borgan boladan tortib toki 11 sinfni bitirayotgan o'quvchilarda ham o'zini ma'no bo'ladi. O'sha ma'no, misol uchun, ota-ona tushunmasligi mumkin-da uni psixologik holatini, uni xohish istagini. Mana hamma maktablarda psixologlar bor. Mana o'zimni ish tajribamdan omonlashsa bo'ladi, hamma uchun aytmoqchiman. Jinoyatchilik, huquqbuzarlik va o'z joniga qasd qilishni oldini olish uchun men ota-onalarga bir tavsiya ishlab chiqaman. Alloh taolo bergan oliy ne'mat farzandingizni o'zingiz asrang degan. U yerda ota-onalarga shunday urg'u berib o'tganman. O'sha 3 yoshdagi bolada qanday menlik bo'ladi? Ota-ona qanday munosabatda bo'lish kerak 3 yoshdagi bolada? Unda nima xohish, nima istak bo'ladi? Uni talabi qanaqa bo'ladi? Talabi oila muhitdan kelib chiqyaptimi? Yo bo'lmasa o'rtoqlaridan, qo'shnilaridan ko'rib nima qilyaptimi? Shunaqa qilib
3, 4, 5, 6, 7 yaş ondan keyin haligi o'smir yoshga o'tgandagi fiziologik o'zgarishlar akselerasiya darajasini juda ham kuchli bo'lib ketishi va unga nisbatan bosh miyada qon aylanish faoliyatini buzilishi, boladagi o'sha jahldorlikni kelib chiqarishi, sirka suv ko'tarmaydi deydi o'zbekchilikda. Sal narsa bitta gap oshiq kam, ikkita gap oshiqcha, bir yarimta gap yo'q degan holatga kelib qoladi bola. Bolada o'sha ustozni gapi ham yoqmaydi, ota-onani gapi ham yoqmaydi. Shunday holatlarda psixolog ota-onalarga to'g'ri maslahat yo'nalish berish kerak bo'ladi deb o'ylayman. Hozir farzandingizni urmay, ota-onalarda bitta qurol bor hozir. Yo so'kadi bolasini, yo urishadi, yo kimgadir taqqoslaydi. Sen mana mana maktabga borib kelyapti-yu, mana bu ota-onalar majlisida buni maqtadi, sen nima qilyapsan deydi. Bu bolaga umuman yoqmaydi. U o'zini birinchidan kamsitib yuribdi shu o'rtoqlarining oldida. Çünkü o'ziga berilgan samatsinka bor bolada. Her qaysi insonda o'z-o'zini baholash darajasi bo'ladi. Bu bolalarda hali shunaqangi o'zini baholash darajasi yo'q. Bu atrofdagilarni fikri bilan ish qiladi, o'rtoqlari bilan, tengdoshlari bilan, ustozlarining gapi bilan. Demak, farzandlarni solishtirish ham juda ham katta salbiy ta'sir ko'rsatadi. Taqqoslash, ko'rsatish bu ijobiy ma'noda. Hatto oiladagi farzandlarni, akangni qara bunday, singlingni qara bunday degan. Shuni ham mana qara, ota-onalar majlisi dedi. Men kak deputat boraman-da maktab ko'p. Sizga savol. Ota-onalar majlisiga onalar ko'p keladimi, otalarmi? Onalar keladi. Ana qarang. Ki otalar majlisi ham ishlab chiqdik, otalarning ishi. Mana quloqsa, mana buni bilaman. Biz shuna qildikki, ota-onalar majlisiga faqat otalarni chaqirdik. 250 ta otani chaqirdik, keldi. Hamma ota-onalar, otalar. Nimagadir nimada haligi nervni o'tirdi, balki bir narsa qo'ydim mana, mana qiz bir narsa qo'ydimi yoki o'g'li yo'q. Biz maktab 23-chi maktabda bu shunaqa sahna ko'rinish men tashkil qilib berdim. Lekin ota-onalarni chaqirganimizdan keyin birdaniga maktabda haligi nima davomat deydimi? O'zgarib ketdi. 40%, 50% kelmayotgan edi. Birdaniga 70-80 biz qarab o'tirib, men o'zim borib ataylab qarab o'tiribman. O'zgarish bor. Kiyim qarashiga. Men shunaqa aytdimki, shunaqa qizlarimiz bor dedim. Salom bermaydi dedim. Mana shu yerda otasi o'tiribdi dedim. Mana o'tiribdi shu yerda otasi. Aytishga men haqqim yo'q dedim. Lekin qizlaringga qara dedim. Yurishiga, o'g'illaringga qara. Ular o'zi bilib oldi kimligini. Demak, o'zgardi ijobiy tomonga. Marhamat, fikrlar bor edi, marhamat. Men ham pedagogman. Mana shu ota-onalarga chaqirtirgan vaqtimizda, masalan, farzandlarini mana ayb qilgan vaqtlarda chaqirtirganimizda ba'zi ota-onalar tan olmaydi. Yo'q, meni farzandim bunday emas, bunday ish qilmagan yoki qilmaydi, hech qachon qilmagan deydi. Agar yoki ba'zi onalar keladi, agar men shu hozir shu holatini uyga borib aytsam, otasi yoki dadasi juda qattiq uradi deydi. Lekin hurmatli ota-onalarga biz mana shu pedagoglarimiz har doim hech qachon ota-onalarimizga bolangizni uring yoki urishing demaymiz. Yaxshi gap bilan tarbiyalab tarbiya bilan, yaxshi gaplar bilan tushuntira olishimiz kerak. Mana shundagina o'shandagina qiz onasi bilan, o'g'il otasi bilan yoki o'sha ota-onasi bilan yaxshi munosabatda bo'ladi. Hayotda bitta narsa borda, inson nimaiki ko'rmagan bo'lsa deydi, yaxshi tarbiya bergan farzandini ketidan ko'radi deydi. Men o'ylaymanki, har qaysi ota-ona Alloh taolo bergan zurriyotdan yaxshi natija kutadi. Lekin bitta savol hamma joyda seminarda aytaman. Chaqaloq tug'ilganda yolong'och tug'iladi. U atrofdagilarni yordamiga muhtoj bo'ladi. Lekin atrofdagilar ularga yaxshi mehr berib o'stiradi. Sut beradi, och qoldirmaydi, yolong'och qoldirmaydi, kasal qilmasdan o'stiradi. Lekin kelajakdagi xatosi tufayli hayotda noto'g'ri berilgan bilim, noto'g'ri ketgan xato tufayli mana turmalarga borib o'tiribdi. Ko'ryapsizmi? Men shuni iltimos qilardimki, hamma keraklik oila to'g'risidagi oila psixologiyasini o'rganish, farzand psixologiyasini o'rganish, farzandlarni yosh davrlardagi bo'lgan munosabatlarni o'rgansa foydadan xoli bo'lmas edi deyman. Rahmat, albatta biz ko'rsatuvimizga aynan mana shu mavzuimiz bilan bog'liq bo'lgan ekspertlar guruhida ichki ishlar tizimi xodimlarini ham demak chaqirgan edik, lekin ular kela olmadilar. Biz o'ylar edik, albatta keyingi dasturlarimizda ular ham kelsalar, albatta yanada mavzuimiz kengroq, qamrovi kengroq ochiladi. Va shu o'rinda demak muhim bo'lgan mavzu atrofida gaplashyapmiz. Mana demak voyaga
yetmagan farzandlarimiz va ularni demak jinoyatchilikni oldini olish borasida mulohazalari yuqoridan buyon fikrlar aytildi ekspertlar tomonidan. Umuman yana qanday takliflar bor? Marhamat. Xulosaviy fikrlar sifatida. Men hozir yechim topildi deb o'ylayman, chunki juda ham chiroyli mulohazalar berildi. Otalar otalik ilmini egallashi kerak, onalar onalik ilmini egallashi kerak va oilada farzand tarbiyasi ilmini ota-ona birgalikda egallashi kerak. O'shanda bunday voqealar sodir bo'lmaydi. Rahmat fikrlar uchun, marhamat, fikrlarni eshitamiz. Meni fikrim endi asosan shu oila jamiyatning bosh bo'g'ini deymiz. Men qisqa fikr bildiramanki, agar oilada ota yoki ona farzandiga shu gapni aytsa, bolam, qizim yoki o'g'lim, sen men uchun faxrlanadigan ish qila olmadingmi? Demek ki meni uyalishim uchun biror ishga qo'l urmagin. Mana shu gapni o'zi bolani qaysidir yo'lga kirishdan qaytaradi va u bola oilasi uchun faxr bo'lishga harakat qiladi. Bu meni fikrim. Hozir ekspertlarimiz ham, ustozlarimiz ham hamma o'zlarining fikrlarini bildirdi. Menda ham fikri bor edi. O'zimizni hattoki o'zbek seriallarimizda ham bizni yoshlarimizga to'g'ri kelmaydigan lavhalari bor deb o'ylayman. Chunki milliyligimizga xos bo'lmagan. Milliyligimizga xos bo'lmagan. Keyin boshqa kechasi bo'ladigan seriallarimizda ham ota-ona dasturxon boshida yo oila davrasida o'tirsa, farzandi ham o'sha kinoni ota-onasi bilan birga ko'radi. Ana undan keyin uni dunyo qarashi qanaqa bo'ladi? Qizlar kalta kiyinadi. Oldin bo'lganmi yigitlarimizda kesilgan shimlar, yarimi yo'q futbolkalar. O'zi mana shunaqa narsalarni orqasidan o'shalarni dunyo qarashidan bizni yoshlarimiz ham jinoyatchilik, qizlarni ko'tarish, shunaqa narsalar ko'payib ketmayaptimikan deb o'ylayman. Ekspertlarimizga savolim butun bu ustozlarga. Demak, seriallarni ham ta'siri bormi degan savol. Ta'siri bormi? Umuman xorijiy o'zimizning milliy seriallar. Ana o'sha vaziyatda ota nazorat qilish kerak, ona nazorat qilish kerak, birga ko'rdimi o'sha seriallarni? Tahlil qilib ketish kerak. Mana bu joyi to'g'ri keladi, bu joyi to'g'ri kelmaydi. Mana bu joyda odobsizlik qildi. Mana bu joyi namuna qilib olish mumkin emas. Mana shu jarayonda ham oilani muloqoti kerak bo'ladi. O'shanda bu seriallarga, bu multfilmlardan tegishlicha xulosa chiqara oladi. Aks holda xulosa chiqarmaydi. Hech qachon mana bu ishni qilmaydi boya ko'targan. U tarbiya ko'rmagan bola. Bu birinchidan, ikkinchidan. Kelinlar qo'zg'olonni kinosini ko'ramiz. Nigora aerobikani kiyimida kiyib chiqadi. Qaysi kelin aerobikani kiyimini kiyib chiqdi, aytingchi? Ana, yo'q to'p turing endi. Yoki Abdulla Qodirini o'tgan kunlarni boyadan beri tak bot-bot aytdilar akamiz. Otabek ota-onasiga aytmasdan uylandi. Qaysi bola ota-onasiga aytmasdan uylandi o'sha paytlarda? Demak, kino va serial bolani tarbiyasi buzilishiga sababchi emas. Yana tarbiya, kuchli oiladagi tarbiya. Yo'q, siz bitta narsani tushuningda, sizni mana savolingizni indamasdan eshitdim. Tarbiyali bola o'ziga kerakli narsani, misol o'sha oladi-yu, keraksizini qoldiradi deb. Tasavvur qilingki, tarbiyali farzandimiz o'sha narsani ko'rib-o'rgandan ko'zlari ochilib ketib, mabodo keyin o'sha qulida uyali aloqa vositasi ham Telegramlarda va hattoki keladigan narsalarda ham e'tibor berib, o'zini o'zi buzar emasmikan? Albatta, mulohazalar, har biringizning shaxsiy fikrlaringiz, qarashlaringiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Biz yuqorida ko'plab ustozlarimiz ta'kidladilar, ekspertlarimiz ta'kidladilar. Onaxonlarimiz, hurmatli mehmonlarimiz ta'kidladilar mehr haqida va mehr bergan inson albatta ertaga unga mehr qaytadi va bugun mana shu mavzu nuqtai nazarida demak xulosa sifatida aytish mumkinki sizlarni fikrlaringizdan demak xulosa qilgan holda farzandlarimizga yosh avlodga mehr beraylik va ana shu yillar o'tgandan keyin ana shu mehrimizni demak natijasi mevasini qabul qilib olamiz. Unutmang, bir-biringizni tushuning, bir-biringizga mehr bering, bir-biringizga qo'l bering va ana shu samimiylik o'rtasida samimiylik uyg'unligida o'rtangizdagi jarlik devorini olib tashlang. Hurmatli ekspertlar, mutaxassislar, tashrif uchun minnatdorlik bildiramiz. Yana mahalla telekanalida Minbar dasturida ko'rishguncha omon bo'ling deymiz. Rahmat hammaga. Sog' bo'linglar.